Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu orada opam yana homilador bo'ldi. Shuncha jabru zulmdan so'ng egizak farzand Hasan va Husanli bo'ldi. O'sha davrda opam juda qiynaldi. Bir kuni onam opamdan hol ahvol so'rash uchun ham egizaklarga biroz qarashish uchun borgan ekan. Tabiiyki, bundan ammam xabar topibdi. Opamni uyiga kelib, yana janjal qo'zg'ay boshlabdi. Opamni onamning oldida noo'rin haqoratlay boshlabdi. Soddagina opam hech narsa demasdan bolalariga qarayveribdi. Chunki biror narsa deb javob qaytarsa bormi? Ammamni shunday ham o'chmagan jag'i yana ham ochilib qolardi. Bu gaplarga ko'nikmagan onam ammamga tushuntirishga harakat qilishga uringan. Buni ammam tushunsa, allaqachon o'zini bosib, tinchlangan bo'lardi. Afsus, ammam bir payt katta tayoqni olib onamni uydan chiqib ketishini talab qilgan. Onam qarshilik qilganligi uchun onamni tayoq bilan ura boshlagan. Uyda opam va ulardan boshqa hech kim bo'lmagan. Opam ajratmoqchi bo'lganda, opamga ham bir ikki tayoq boshiga tushgan. Onam opamga aralashmasligini aytib, uydan chiqib qo'shnisi, ya'ni tog'amlarnikiga o'tgan. Yozning kuni havo issiq. Tog'amni hovlisida tog'am bilan bobom chorpoyada o'tirishgan. Onam uyga ranglari oqargan va ko'zida yosh bilan kirib borgan. Onamni bu holatida ko'rgan bobom va tog'am chorpoyaga o'tkazishibdi. Onam bo'lgan voqeani gapirib beribdi. Shunda tog'am jahillanib, ammamning oldiga boraman desa, bobom: "O'g'lim, qo'y borma uni oldiga. Unga xudo bas kelsin. Mayli, agar shunchalar nabiram va qizimga jabr qilayotgan bo'lsa, xudo ko'rib turibdi. Albatta jazosini beradi" deya tinchlantiribdi. Endi opamnikiga hech kim bora olmay qoldik. Buni ustiga otamni onasi, buvim ham ammam tomon bo'lib ularnikiga ko'chib ketdi. Bilasizlarmi, men o'zi g'ibat qilishni yomon ko'raman. Bu g'ibat emas, aksincha yuragim kuyganidan, aybsiz jabr chekayotgan opamni ahvoliga achinganimdan, kuyinganimdan yozyapman. Buni ustiga otam, onam va bizlar doim ko'ngliga qaragan buvim ammamga nasihat berishni o'rniga u tomon bo'lib biznikidan ketib qolgani ham alam qilarkan. Oldinlari buvim ammamnikiga borganida ko'proq e'tibor berardim. Buvim ammamnikida kir yuvar, nima ish bo'lsa qilardi. Yo'q, siz noto'g'ri tushunmang. Bizning uyimizda o'zimizdan ish ortmasdi, ammo buvim sovuq suvga qo'lini urmasdi. Shunga ham otamni emas, ko'proq ammamni yaxshi ko'rishini sezgandim. Opam egizaklarini katta qilguncha ham juda qiynalib ketdi. Ammamning bu qiliqlari yetmagandek, buvim ham opamni ovsinlari oldida kamsitadigan odat chiqardi. Buvimga nima yomonlik qildi ekan deb o'ylab qolaman. Buvim uydaligida opam kirlarini yuvar, nima ovqat tusasa qo'shimcha tayyorlab berardi. Odamzod yaxshilikni darrov unutib qo'yarkan. Pochcham dalada ishlardi. Shu sababli kun bo'yi uyda bo'lmasdi. Alohida ro'zg'or bo'lganidan keyin ham endi farzandlari 3ta bo'lgach, yana ham ko'proq ishlab ro'zg'orni yuritish kerak edi-da. Shu sababli opam uyda egizaklari bilan birgalikda uy ro'zg'or ishlarini ham bajarardi. Opam egizaklari va uy ishlari bilan chalg'ib qolganida qizchasi o'ynab buvisinikiga, ya'ni ammamlarnikiga o'zi xohlamagan holda borib qoladi. Ammamni ko'rgan zahoti qo'rqib, baqirib yig'lay boshlabdi. Ammam esa buni ko'rib qarg'ay boshlabdi. "Ha, yetimcha, nega meni ko'rib yig'laysan? Azroilni ko'rdingmi? Hali onang bilan birga uydan quvaman", deya javray boshlabdi. Qizchasining ovozini eshitgan opam yugurganicha uni yoniga yetib boribdi. Voqeani ko'rib, hech narsa demasdan qizini ko'targancha uy tomon jo'nabdi. Chunki egizaklari uyda yolg'iz qolishgandi-da. Opamni bunaqa mazmunsiz va g'avg'oli hayoti qachon tugarkin deb o'ylab qolaman ba'zida. Tog'amlarnikida to'y bo'lsa ham ammam opamni o'tgani qo'ymabdi. Nima emish, katta o'g'lini qotilini to'yiga borishga ruxsat yo'q emish. Bechora opam, taqdirida shunaqa hayot bitilgan ekan. Tog'amlar qaysilari to'y qilsa, to'ydan bir tovoq osh, non va pishiriqlari bilan opamlarnikiga berib yuborishar. Bolalari hali kichik, ularni ham o'ylashardi. To'yga kelmaganidan xafa emasdilar. Hammalari: "Mayli, to'yga kelmasa ham tinch bo'lsin. Bo'lmasa, anavi ammasiniki yana qo'ziydi. Yana Nozimani,
opamni ismi. Shunday ham buzilgan tinchini yana notinch qiladi deyishardi tog'alarni xotinlari. Bilasizmi, ba'zilar andishani otini qo'rqoq qo'yib olishadi. Axir o'zligini bilgan inson faqat Xudodan qo'rqadi-ku, gunoh qilishdan, oxirat kuyib ketishidan qo'rqadi-ku. Axir bir insonga jabr, zulm qilish ham katta gunoh-ku. Nega odamlar ertaga bu qilayotgan ishlari uchun javob berishlarini bilishmaydi? Asta-sekin ammamning qizi ham opamga piching asnosida gap otadigan bo'ldi. Tavba ey, nima bo'lgan bularga? Yozda kanikul bo'lganida qishloqqa ammamnikiga ko'proq borardim. Tog'alarnikiga ham borardim, lekin uncha ko'p emas. Chunki oldin ammam juda yaxshi inson edi. Biz uyidagi ishlarga yordamlashardik. Katta magistral kanal bor qishloqqa yaqin joyda. O'sha yerda tushlik payti borib cho'milardik. Qayerdan ham opamni ammamga kelinlikka berdik. Buni ustiga katta o'g'lining avtohalokatga uchrashi tufayli opamning boshi baloga qoldi. O'zi onamga qolsa opamni qarindoshga bermasdi. Buvim qo'ymadi-da. O'g'lim, bilasan, bittagina singling bor o'zi. Sen bilan tug'ishgan singlingdan boshqa aka-uka, singil yoki opang yo'q bo'lsa, quda bo'lib yana ham inoqlashib, ajrashmas bo'lib yuringlar meni tirikligimda bolam, deb turib oldi buvim. Endichi, opamni u ham qiynash bilan shug'ullanishdan boshqa ishni bilmaydi. Opamni uylariga bir kuni bordim. Onamga bildirmadim. Bilganlarida xavotirlanib, meni borishimga ruxsat bermasdi. Opamni ko'rib tanimadim to'g'risi. Eh, bechora opam, shunaqangi ozib ketganki, asti qo'yaverasiz. Ko'rmaganimga ham ancha bo'lgandi. Opajon, yaxshimisiz? Jiyanlarim ham zo'rmi? Dedim darvozasidan kiraverib. Opam shoshilgancha qo'lidagi supurgini bir chetga qo'yib, yon atrofga alanglagancha boqib, xavotirli ohangda "Kel ukajon, yaxshimisizlar? Nima gap? Tinchlikmi?" dedi qo'llari dag'-dag' qaltirab. Opamni bu ahvolga tushirib qo'ygan hamma aybdorlaridan achchiqlandim. Qani edi iloji bo'lsa barchasini jazolasam. Afsuski, meni hozir ularga aytadigan bir og'iz so'zim yana opamni o'zi shundoq ham zulmatga aylanib ulgurgan hayotini battar ahvolga solishardi. "Tinchlik, opa. O'zi sizlarni ko'rgani kelgandim. Mana onam mana bularni berib yubordi" deya kelaverishda do'kondan olgan pishiriq va shirinliklarni paketi bilan uzatdim. Opam esa paketni oldi da, "Shartmasdi ukajon, kiraverishda seni hech kim ko'rmadimi?" dedi. "Yo'q, hech kim yo'q ekan. Tinchlikmi opajon? Nega unday deyapsiz?" dedim. "Yo'q, o'zim shunday. Kir uyga" deya yana darvoza tomonga xavotirlanib qarardi. Men bularni hammasi ammam tufayli ekanligini, ammamni ko'rib qolib janjal qilib kelishidan qo'rqqan holda xavotirlanayotganini sezgandim. Uyga kirdim. Jiyanlarimni navbatma-navbat qo'limga ko'tarib, qo'liga pul berdim. "Voy, shunaqa yoqimtoy bo'lishgandiki, asti qo'yaverasiz." Bilmadim, ammam nimaga shirin nabiralarini ko'rib ham qalbida buvilik hissi uyg'onmadi ekan deya xayolimdan o'tkazdim. Qalbi ham toshga aylanib qolgan bo'lsa kerakda menimcha. Opam bilan biroz gaplashib o'tirgach, darvoza taqqillab ochilgani ovozi eshitildi. Opam xavotirlanib o'rnidan turayotib, bir menga, bir xona eshigi tomon qarardi. Inson bu hayotda nima uchun yashaydi? Birovga yaxshilik qilib savob ish qilmasa yoki qo'rqib yashasa, bunday hayotning nima keragi bor? Opam ham ammamdan qo'rqib qolgandi. O'zi uchun emas, albatta bolalari uchun xavotirda edi. Mehmon kelibdi-da, dedi eshikni ochib kirib kelgan ammam qoshlarini chimirib. Ammamni ko'rmaganimga ham ancha bo'lgandi. Ancha o'zgarib ketibdi. Sochlariga oq oralagan, lekin oldingi bosiq, xushmuomala ammamdan darak yo'q edi. Go'yo almashtirib qo'yishgandek edi. O'rnimdan turib, hurmat yuzasidan salom berdim. Ammo ammam menga umuman e'tibor bermadi va opamga qarab, hovlisini darvozasi yonidagi supurib sidirilgan axlatni olinmaganini gapira boshladi. Men kelganimda opam supurayotgandi. Men bilan uyga kirib, biroz hol ahvol so'ragach, bir zumda olaman deb chiqishga otlanayotgandi. Xullas, ammam janjal chiqarish maqsadida har xil gaplarni ayta boshladi. Opam esa hech narsa demas, unga qaraganimda ko'zlaridan duv-duv yosh oqardi. Men esa opamni yonini olib, ammamga tushuntirmoqchi bo'ldim. Ammo ammam tushunarmidi?
eshikni qattiq yopib, ammam xonadan chiqib ketdi. Opam esa bu holat uchun meni oldimda xijolatdek tutardi o'zini. Nigohlari bilan menga nimalarnidir tushuntirishga harakat qilardi.